davlatimiz tomonidan yaratib berilayotgan imkoniyat sharoitlardan foydalangan holda tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yib, ro'zg'origa baraka kiritayotgan va el-yurtga nafi tegayotgan hamyurtlarimiz safi kundan-kunga kengayib boryapti. Yaxshi bilamiz, tadbirkor deganda daromad olish maqsadida, mas'uliyatni zimmasiga olgan holda jamiyatga foyda keltiruvchi biron bir iqtisodiy faoliyat bilan shug'ullanadigan shaxs tushuniladi. Ammo guruch kurmaksiz bo'lmaganidek, jamiyatni emas, faqat cho'ntagining qappayishini o'ylaydiganlar ham uchrab turadi. Aytaylik, mendan ketguncha, egasiga yetguncha qabilida o'z mahsulotlarini ko'cha-kuyda, ariq bo'yida, chiqindixonalar oldida yoki shunga o'xshash turli belgilanmagan joylarda sotayotgan mana bu sotuvchilarga o'xshash kishilarning xatti-harakati ochiqqa biroz dilni xira qiladi. Poytaxtimizning Chilonzor tumani Farhod bozor yonidagi piyodalar yo'lakchasiga kichik ko'cha bozorini tashkil qilib olgan ushbu sotuvchilar garchi yonida hayhotdek bozor qad rostlab turgan bo'lsa-da, o'zining oziq-ovqat, sabzavot va sut mahsulotlarini quyoshning jazirama tig'ida, o'tganda chang ko'tariladigan mashinalar qatnovi qarshisida antisanitariya holatida sotishiga nima sabab bo'ldi ekan? Bozoringizni bersang avvalo, bozordan joy berishmayaptimi? Joy egalari bor, bilasizmi? Bir o'tiraman, ertasiga chiqarib yuborishadi. Bo'rlari bor. Joy bo'sh tursa ham, sizga narsa qo'yib lop qo'yishadi. Deb yetishmay joy. Bir murojaat qildingizmi, so'radingizmi? Ey, gapirdim, nalogga ham gapirganman. Lekin joy bor. Ey, bozor ma'muriyatini o'ziga murojaat qilmadingizmi, bozor ma'muriyatiga? O'sha yerdan egalar joyimni chiqarib yubordi, nima deysiz? Lekin joy bor-a, misol. Joy bor bo'lsa. Lekin berishmayapti. Nima tanish bilishini bo'lganmi yo'q bozor? Sotib olish kerak joy. Hammasining joyini egasi bor. Nima deysizlar? 3 metr, 4 metr, 5 metr joy deyman sana. Masalan, shu pulni beraman masalan. Masalan, pulni berib 7.5 mingmi? 7.5 ming qator to'lab o'tirdim. 3 kun o'tirdim, keyin chiqarib olishdi. Shundan ega. Faqatga boraman. O'sha bozor ma'muriyatiga uchragansiz-da, to'g'ri? Men uchrashganim foydasi yo'q. Keyin joy qo'ydim. Do'stlik. Aloqa ham shu gapirdi. Keyin joy qo'ydim. Lekin mana mahsulotlarning sanitar holati, endi bugungi mana biz endi anaqa mahsulot sotmaymiz-ku masalan. Yo'q, baribir onajon bozor hududiga. Masalan, pomidor dalani pomidor. Yo'lda bo'yida joylashgan, chang urishi mumkin. Bitta narsa bor-da, mana olib kelayotgan mahsulotingiz bor-ku. Agar bozorda savdo qilgan bo'lsangiz, bilasiz, vestujbek keladi, mahsulotdan namuna oladi, ekspressorda tekshiradi. Yaxshi-yaxshi terib-terib olishadi. Ko'rdim, o'tirganim men ko'rdim. Shu tekshirmaydi, unda qog'ozni qo'lingizga beradi. Shovqin tekshiradim, hayot tekshirmaydi. Men javob beraman. Paket-paket, setka-setka qo'yib ketishadi uyingizga. Siz o'zingiz ham iste'molchisiz, to'g'rimi? To'g'ri, men ham yaxshi narsa olib sotish qo'lim. Ha, yashang. Endi mana shu yo'lni chetda sotishingiz to'g'rimi, noto'g'rimi? Men sanaman, majburman. Agar men pullar ko'p qilib o'tirganim emas. Zarar menga olib to'ldi, o'tirganim kerak. Buni qayerdan olib kelyapsiz buni, onajon? O'zimniki. Ha, o'zingizniki bo'lsa nima, bozorda sotmayapsiz. Xaladiningiz bo'lsa, sharoit qo'yilgan bo'lsa. Mana yer chetida bozorim uncha bo'lmaydi. Keyin dalaga chiqib ketdim. Yani dalaga chiqmaydi, bu tez oson buziluvchi mahsulotga kiradi bu. Mayda bugunga adida keldim. Yo, tez aynib qolsa-chi, kunda qarang suvligini. Sotib qo'yaman. Ha, sotib qo'ygan odamlaringiz buni yeb qo'ysa nima bo'ladi? Sizma qo'y, sizma deru ketib qolar. Yo, endi o'zingiz uchun ham ona ham bir bozor ma'muriyatidan so'ramadingizmi bir joy? Yo'q, o'sha yerda talada sotdim bilan, shabadada, salqinda. Yo'q, to'g'ri, tirichiligingiz yaxshi. Faqat tartib qoidasi bo'yicha bo'lgani yaxshi-da, onaxon o'zingiz uchun. Salqinda o'tirgim keladi dalada. Ichkari ustoq. Ichkarida ham pavilyonlarda konditsionerlar qo'yib qo'ygan, onajon. Muzdek joyda sotasiz. Bu nazoratdan o'tib turish kerak laboratoriyadan, bilasiz-a buni? Ha, bilaman. Siz endi salqinda o'tirishingiz uchun iste'molchi jabr ko'rmasligi kerak, onaxon. O'zi bu mana shu sut mahsulotlari, qatiq mahsulotlari qancha muddat o'zi muddati qancha bo'ladi? Saqlanish muddati. Xo'p, sut va sut mahsulotlari, go'sht, kalbasa, qandolat mahsulotlari. Xo'p, tez vosun buziladigan mahsulotlar turkumiga kiradi. Bular uchun amaldagi qoidalar bo'yicha belgilangan muddat ko'pi bilan 72 soat. 72 soat. Lekin 72 soat bular uchun belgilangan temperatura davomiyligi saqlanganda, ya'ni 4 plus minus 2 harorat, ya'ni plus 2 dan plus 6 gacha bo'lgan haroratda 72 soat saqlanishi mumkin. Lekin bu issiq holatlarda, issiq holatlarda endi bu juda ham tez buzilish xususiyatiga ega bo'lgan ham ko'pchilik kasallik qo'zg'atuvchilar uchun asosiy oziqa manbai bo'lib xizmat qiladi. Mana shu nuqtai nazardan ham iste'molchilarning hayoti va sog'liq xavfsizlik talablariga javob bermaydigan mahsulotga aylanib qolishi mumkin savdo nuqtasida.
Mana bu turdagi mahsulot bunday holatda sotilishi mumkin emas. Nimaga bu yerga chiqib ketdinglar? Bozorda sharoit bo'lsa, biz shu narsani o'rganayotgan odammiz-ku. Fikringizni bildiring. Akajon. Baraka top ko'r. Mana bu mana optoda bir past tursa irib ketadi. Tushunasizmi? Lekin akajon, nima qilay? Biz ham qani sal qinginada boshimizdan optob o'tmay. Xo'p, nimaga murojaat qilmayapsizlar? Siz shu yurt fuqarosisiz. Nimaga murojaat qilmayapsiz? Siz tirichilik qilishingiz kerak, to'g'rimi? Ishonmaysizmi bajarishiga? Bir marta bajarganingiz. Bir marta murojaat bo'lib, men bida siz masalan tadbirkorlik bilan shug'ullanasiz-da, to'g'rimi? Ovozsiz qatodir mana shu iste'molchiga berishingiz kerak shu narsani. Lekin iste'molchiga berayotgan paytingizda bir qator bajarishingiz kerak bo'lgan qonun qoidalar bor. Birinchisi, mana bu turishingiz savdo qonun qoidasini buzishingiz, chunki belgilangan joyda sotishingiz kerak. Undan tashqari, mahsulotda hammasi iste'mol qilinadigan mahsulot. Bunga qo'yilgan talablar bor. Turg'un savdo nuqtasidan savdosini amalga oshirishingiz kerak. Bu narsa laboratoriya nazoratidan o'tib turish kerak, chunki qayerdan kelyapti, kim tayyorlayapti, biz buni tayyorlayotgan odamni bilmasak hech bo'lmasa siz orqali shu mahsulotga kontaktga kirishimiz kerak. Bu mahsulotda biologik, kimyoviy, radiologik xavfsizligini o'rganib, biz xulosa berishimiz kerak. Iste'molchiga xavfsiz mahsulot yetib borish kerak. Ular siz bilan bizga o'xshagan odam tushunasizmi? Mana men siz to'g'risida qanaqa qayg'ursam, iste'molchi to'g'risida shunday qayg'urishim kerak. Yuvmasdan yeydi. Buni yuzasida qancha inson organizmiga zararli bo'lgan modda bo'lishi mumkinmi? To'g'ri. To'g'rimi? Shirayga qarshi dori sepadi. To'g'rimi? Har xil zarar kunlarga qarshi dori sepadi. Kim uni sizga yuvib olib keladi? Sizning atrofingizda buni yuvib iste'mol qilishning favori hech narsa yo'q. Lekin bozor hududida bor. Masalan, iste'mol qilaman desa, borasiz-da, to'xtab turing. Favoridan yuvib olib kelib berasiz, ana endi mazasini ko'rishingiz mumkin. Shu bo'lsa, oddiy bitta iste'molchining hayoti. Patentlarim ochirib keldim. Patent hatto deysanmi, to'layman men dedim. Lekin aytadi, 30 yillik, 40 yillik degan men bajarib bera olmadi aka. Nima ekan 30 yillik? Joyi. 30 yillik, 40 yillik joyini qanday beradi senga dedi. Bir kishi ichkariga kiring, 10 talab joyni qilib olgan. Bir kishi olgan. Bir kishi. Unga boy xohlasa 2 taga to'laydi, xohlasa 3 taga to'laydi. Hayotda 10 taga to'lamaydi. Bozor ma'muriyatiga murojaat qilibsiz. Nimaga mahalliy hokimiyat vakillariga murojaat qilmadingiz? Hokimiyat bormi? Men mana patentim bor, qonuniy tadbirkorman. Sizlarni o'zlaring huquq berib qo'ygansizlar tadbirkor bilan shug'ullanishga. Nima uchun meni qo'yishmayapti bozorga deb murojaat qilmadingizmi? Men 1 million, 1.5 million, uzoq 2 million bilan obrot qiladigan odamman. Ichkarida milliard, milliard obrot qilayapti. Meni eshitmaydi. O'zlaringiz ham bilasizlar buni. Lekin sizlar dokumentarni ishga qilishga majbursizlar, to'g'rimi aka? Ichkaridan joy qilib bersa, pattasini to'lab, qonuniy tadbirkorlik bilan shug'ullanishga rozisiz. Roziman. Qani menga shu sharoitni qilib bersa aka? Ha. Eshitganingizdek, ular ham bu joylarda savdo-sotiq bilan shug'ullanishga havasmand emas. Tadbirkorlarning iddao qilishicha, joy so'rab bir necha marotaba bozor ma'muriyatiga murojaat qilgan u, ammo tayinli javob bo'lmagach, shu yerdan qo'nim topishga majbur bo'lishgan. Qolaversa, mutaxassisimiz nazarda tutgan antisanitariya holatining yuzaga kelishiga ham aynan shu omil sabab qilib ko'rsatilyapti. Keling, endi tanganing ikkinchi tomoniga yuzlanamiz. Yaxshi bilasiz, shahrimizning har bir hududida aholi iste'moli uchun har tomonlama qulay bo'lgan savdo majmualari va yosh shoxobchalari, bozorlar tashkil qilingan. Ochig'ini aytish kerak, so'nggi paytlarda har bir savdo obyektini aholi uchun qulay va chiroyli bo'lishi bilan birga sanitar holatini yaxshilashga, undagi tartibsizliklarni oldini olishga qaratilgan bir qator aytishga arzigulik ishlar qilindi. Biroq bozorlar atrofidagi ko'cha savdosini yo'lga solishning imkoni topilganicha yo'q. Shu o'rinda tabiiy savol tug'iladi. Xo'sh, bu holat bozorlardagi joy muammosi bilan bog'liqmi yoki suhbatdoshlarimizdan biri ta'kidlaganidek, bozor hududidagi joylar haqiqatan ham savdo bo'rilarining qo'liga o'tganmi? Bu noto'g'ri narsa, bu har doim kelgan gapi, bunda juda ko'p ishlamiz. Olib kirib mana joylarimiz bor, yetarli. 800 ta 700 ta joy bo'sh, mana ko'rishlar mumkin. Hozir monitorni o'rnatilgan. Har bir postimizda monitorni o'rnatilgan. Monitorni bo'sh joyda ko'rinib turadi. Tushgan puli, patta puli shu turadi. Bular asosan pattadan qochib, shu burchaklarda, yo'lda yoqalarda turib olib savdo qilishadi. Sifati kafolatlanmagan. Bu bizga bir gap kirsa, laboratoriyamiz bor. Siz xodimlarlar vestibulda tekshiruvdan o'tkaziladi, qo'lingiz profilirlar, yaroqli bo'lsa. Joyimiz yetarli. Talablarni bajarsa bozordan joylarimiz bemalol. Ular shunga bo'ysunmasdan shu tashqarida qochib savdo qilishadi. Olib kirib o'tizamiz, yarim soat, 5 daqiqa o'tirib, sekin yana ko'tarib chiqib ketadi. Ularga sharoit qilib berdikki, patta pul to'lamasdan mana shu rastada savdo qiling. Tashqarida, ko'chalarda, yerlarda savdo qilmang. Chunki hozir ko'ras butun mehmonlar shahrimizga kelyapti, bozorimiz namunali bozor hisoblanadi, kirishadi mehmonlar. Ko'chadan kirib ketganda yo'l yoqalarida o'tirib savdo qilish bu juda yaxshi narsa emas. Bu noqonuniy savdoga kiradi. Bizni vakolatimiz hozircha yo'q bundan masalan molni musodara qilishga boshqa qilishga chunki bozor hududidan tashqarida
Endi yana bir narsani iddao qilishyapti, ana bitta tadbirkor bozor ichida 4 yoki 5 ta joyni egallab olgan. 4 ta, 5 ta joyga uni ham masalan tadbirkor sotuvchini ham masalan qurib yetmaydi. O'sha paytda 2 ta, 3 ta joygacha ruxsat bor, bemalol. Lekin masalan xususiy paytda 3 ta, 4 ta joy olaman, siz любой kelgan tadbirkorga biz joy beramiz. Joy yetarli, muammo yo'q joyda. Demak, gap bozordagi joylarning bandligida emas. O'ylashimizcha ko'chadagi sotuvchilar ham bozor ichkarisidan haydalgan huquqinda emas. O'tib qaytuvchilar ko'p bo'lgan joylarni o'zlariga makon qilgan bu qo'shnoq ichidagi tadbirkorlarga xos xususiyatlar shundaki, ular soliq to'lovlardan qochadi. O'zboshimchalik bilan savdo narxlarini belgilaydi. Istalgan joydan olib kelingan mahsulotni istalgan joyda va istalgancha sotadi. Agar ular xohlasa 4 ta o'rindiq qo'yib, kichik ovqatlanish shoxobchasi ham tashkil qilib olishi mumkin. Ishonmaysizmi? Mana masalan shahrimizning eng yirik bozorlari hisoblangan Otchopar, Bekbaraka, Abu Saxiy bozorlari yaqinidagi mana bu ovqatlanish maskaniga nima deysiz? Qo'lbola tarzda yasab olingan joy, shunga monand sharoit, sifatiga hech kim kafolat bermaydigan yegulik va ichimliklar. To'g'ri, hech kim tirikchilikka qarshi emas. Ammo bu kabi joylar amaldagi tartib qoidalariga rioya qilgan holda aholining salomatligini xavf ostiga qo'ymasdan tashkil qilinsa, qaddingizni o'ring deymiz albatta. Kimdan kelibsiz? Menikiydi aka. Qatta ishlab chiqaryapsizlar mana. Bu ruxsat etkiydi bu. Qatta ishlab chiqaryapsizlar. Qayerdan kelasiz? Men Zangiotadan oldim aka bu. Hozir mehnat qildim, xo'jayinga kalbasa bering, olib ketyaptiram, aka men berib o'rgan. Ishlaysizmi shu yerda? Yo'q, men boshqa ish qilaman. Men aytibman, akam kelib uyga olib ketgan, bola chaqaga. Shuncha nima? O'zimda ham bola chaqam bor-ku. Sotmayapsizmi meni? Yo'q, yo'q. Nega meni ochib qo'ydingiz? Sumkangizni turursiz, sotmasangiz. Bo'ldi, bo'ldi. Akamga berib yubormoqchiman-da. Qayerda pishiryapsizlar mana? Qayerda somsaxonangiz? O'lim bo'lgan taraf. Ha, Zangiota tomonda. Zangiotada u. Chinoz tomonga o'tib sotasiz. Yo, olim bo'lgan bu tarafda. Bitta savdo qilishda nimada davlat ro'yxatidan o'tganmisiz? Tadbirkormisiz demoqchiman. Yo, men ishchiman. Sizdan kelib nima deydi? Kelib turadi men. Nima deydi? Ruxsat deydimi? Ya sotavering, men javob beraman deydimi? Nima deydi? Boshqamiz gaplashgan bilmadim. Qachon pishirilgan bu? 2 kun. Harorat necha gradus? 3. Nima hujjatingiz bor bu yerda savdo qilish? Yo'q hujjatim. Hech narsa yo'q. Yo'q. Nega do'lar ro'yxatdan o'tmasdan savdo qilasiz? O'zingizga yaxshi emasmi? Albatta, yaxshi endi. Hozirni joy qilsangiz, albatta. Sharoit qilsangiz, mamlaka yaxshi qilmasangiz, sovutgich qilsangiz. Biz kimga murojaat qilishni bilmaymiz. Albatta, bu narsa davlat uchun. Chinozor tuman hokimiyati bor. Okajon yagona darcha bor. Tadbirkor hozir nima qimillasa qo'llab-quvvatlayapti davlat, oka? Davlat xizmatlari markazi bor. Bu narsa. Qanchadan beri ishlaysiz bu yerda? Bir oychalar bo'ldi chiqqanim menga. Bu o'zingizlar tashkil qilganmisizlarmi? Bu zotdik o'zimniki. Ha. Oldin nima bo'lgan? Bu qanaqa joy bo'lgan oldin? Oldin mana shu nima dedi, obodonlashtiruvchi yeri bo'lganda, dala bo'lgan. Mana shu sport yer qilib, mana zotdik o'zimniki, mana shu suvdan tirchilib o'l. Biror bir mutasaddini xabar bormi bu yerda? Yo'q. Ruxsat so'rab chiqamiz yoki kimdir? Yo'q, yo'q, yo'q. Men javob beraman. Unaqa gapsizlar yo'q. Buyrak yo'q, buyrak. Ishlashga kuch yo'q. Yo'q, o'shanga chiqdik. Men Davlat sanitar nazorat markazi mutaxassisiman. Aynan ovqatlanish genasi bo'yicha. Qarangda, mana shu mahsulot qachon tayyorlagansiz? Bu mahsulot bir ayron pirosh qo'yib ketdi. Men faqat suv sotaman, qaysi narsalar sotaman. Iste'molchini ham bakteriyal zaharlashingiz mumkin. Ham kimyoviy zaharlashingiz mumkin. Hech qanaqa nazoratdan o'tmagan, okay? Yo'q, o'tmagan. O'zingiz doktordan o'tganmisiz? Albatta, men o'zim o'tganman. Medasmotriz bor? Yo'q, bu uchun o'tmaganman, o'zim sog'lig'im uchun o'tganman. Mana shu iste'mol qilayotgan mahsulotingiz qachon tayyorlanganligini bilmaysiz. Qayerda tayyorlanganligini bilmaysiz. Sotuvchini sog' yoki sog'masligini, kasalligini bilmaysiz, lekin olib iste'mol qilyapsiz. Men o'zim o'ylashim bo'yicha hozir bu narsani iste'mol qilib viloyatga, o'zi uyingiz tomonga ketasiz, to'g'rimi? O'ta tobiz qochib qolsa nimadan deb o'ylaysiz? Birinchi xayolga keladigan narsa, siz qaramaganda deysiz, to'g'rimi?
Lekin o'zingiz iste'mol qilayotgan sharoitga bitta nazar tashlang, qatta iste'mol qilas mahsulotni. Sharoit qilib joy qilib bersa o'xshatib, yerlar to'g'rilab bo'lsa kerak. Sharoit qilib bersa bo'ladi, lekin siz o'zingiz ham iste'molchi sifatida o'zingizni sog'lig'ingiz, mana bu farzandingizmi, jiyaningizmi, atrofingizdagilarni sog'lig'i va hayoti xavfsizligini talablarga javob beradigan turg'un savdo nuqtasida iste'mol qilganingiz yaxshi emasmi mahsulotni? Bo'ladi. Joylarda yuzaga kelayotgan antisanitariya holatlari nafaqat oziq-ovqat mahsulotlariga, balki yo'l chetlarida ko'zni quvontiradigan rang-barang ichimliklarga ham taalluqli. Ochig'ini aytish kerak, ularning hammasi ham bugungi sanitar talab va me'yorlarga javob bera olmaydi. Yo'qsa mana bu sotuvchi o'z o'rnini tashlab qocharmidi? Yuqorida aytganimizdek, demak, savdo va xizmat ko'rsatish qoidalarining buzilishi, shuningdek, ko'rib turgan mana bu mahsulotlar limon sharbati deb sotilyapti. Lekin buni tarkibida limon sharbatimi yoki limon essensiyasimi yoki bo'lmasam sun'iy bo'yoqmi? Bu bo'yoq bo'lsa, aynan iste'molchilarning oziq-ovqat mahsulotlariga qo'shilish uchun ruxsat etilgan bo'yoq yoki ruxsat etilmagan bo'yoqmi? Bu haqida umuman ma'lumot yo'q. Buni tayyorlayotgan odam ham mana bu narsani haqiqatda iste'mol uchun yaroqlilik to'g'risida ma'lumoti yo'q. Aynan mana shu soha bo'yicha o'qigan, bilimga ega bo'lgan inson, ya'ni texnolog tayyorlamagan buni. O'lik sharbati deb atashlik tashqi ko'rinishdan yoki yozuvdan aytish mumkin, lekin tarkibi jihatdan haqiqatan o'lik nimasimi, sharbatimi yoki masalan boshqa bir rang beruvchi qo'shimchalar qo'shilganmi? Bu noma'lum. Yoshingiz nechida? 25 ta. Katta bitirgansiz. Qanaqa ma'lumotingiz demoqchiman? Fermerlik. Fermerlikni bitirgansiz, o'rta maxsus bilimga egasiz, to'g'rimi? O'sha fermerlik sohasi bo'yicha o'qiyotganingizda mahsulotlarning xavfsizligi bo'yicha ham, to'g'rimi? Ma'lumot beriladi, muayyan fanlar bor, to'g'rimi? Fermer bo'lsangiz ham, iste'molchiga taqdim qilayotgan mahsulotingiz xavfsiz bo'lishi kerak, muayyan bir mezonlar bo'yicha. Taqdir taqozosi bilan siz hozir suv sotyapsiz xalqqa. To'g'rimi? Buni yuvib berayotgan narsangiz toza suvda chayilish kerak, yuvilish kerakmi? Suvlarimiz borki mana 10 litrlikda ham mana idishda bor. Bu suvni qayerdan olib kelgansiz? Biz bilmasak, jon singlar. Ekrandan olib kelganman. Qayerdan ekrandan olib kelgansiz? Mashinada taksi gaplashib olib kelamiz. O'shanda ekrandan olib kelamiz. Oqaydigan suv. Mana bu qurilmangiz mana shu joyda o'sha narsa bilan jihozlangan bo'lishi kerak, bilasiz-a? Mana yuvadigan vannachasi bo'lishi kerak. Yo'q, hali yaqindan ochganmiz o'shancha shu sharoitlar. Buni qachon qilgansiz morsizni? Kecha. Qayerdan bilamiz, kecha qo'yilgan. Siz mana aytib Men unaqa hayotimda taxtiga solmayman-da jon singlim. Buni nakladnoy bo'lish kerak, qachon quyilganligi haqida plombasi bo'lish kerak, plombalangan. Qani qo'lingizdagi nakladnoy? O'sha nakladnoy bilan menga isbotlab berasiz siz. Mana akajon, bu kecha quyilgan. Bemalol iste'mol qilsangiz bo'ladi. Bu mahsulot sertifikatlangan. 1,5 kunda tugayapti. Sertifikati bormi mahsulotda? Hech kimga sir emas, bozor qonuniyati oldi berdi, sotuvchi va oluvchi manfaatlari asosiga quriladi. Bunday jarayonda mahsulotni sotayotgan tadbirkor ham, uni xarid qilayotgan iste'molchi ham jabr ko'rmasligi lozim. Ammo Olmazor metrosiga tutash hududdagi mana bu ovqatlanish shoxobchasi haqida bunday deya olmaymiz. Sababi mana bu go'ja ovqatini sovutish maqsadida uning ichiga suv to'ldirilgan plastik idish solib qo'yilishining o'zi sanitar talab va me'yorlarni chetlab o'tganini anglatadi. Keling, yaxshi jarayonlarni o'zingiz kuzating. Buni qachon tayyorlagansiz? Hozir, hozir. Ha? Hozir. Hozir tayyorlab keldingizmi? Ha. Ichiga nima maklashni solib qo'ydingiz? Ayroni bor. Muzi bor ichida. Yo, ayroni bormi? Ayroni. Muzlatib solgansiz. Bu ham, bu ham muzda turadi. Bu baklashgani ichadigan narsani ichiga solish mumkin emas xonagina. Nega bilasizmi? Bu oddiy suv bo'lgan paytda quyoshda tursa tarkibidagi formaldegid erib suvga chiqadi. Buni ichiga ham narsa solgansiz, ham ichiga solib qo'yibsiz. Bu turg'un savdo nuqtasidan faoliyatini nima deydi? Savdosi amalga oshirish kerak bo'lgan mahsulot. Sut mahsulotida tarkibiga nima qo'shgansiz, qayerda tayyorlagansiz? Bu sharoitda qilingan narsa. Davlashib chiqamiz bu narsalarni. Biz mana bu yerda qaynagan suv bilan artib, salfetkalar bilan kakvalushni qilib beramiz hamma narsani. Mana bu yerda chang jumladanchi hamma narsadan tozalab qilib beramiz. Agar shopurlar mashdan zararlanganda shuncha shopur zararlanib ketgan bo'lardi-da. Ya'ni bu yerda boshqa nima ish qilishimiz mumkin? Xo'pchilikda savdo nuqtasi bilan gaplashib qilsangiz bo'lmaydi. Yo'q, men qilamiz, mana mayitlarda remontlarimizni bitib olsin deb kutib turibmiz-da biz o'ki. Shuning uchun.
چیم خواست کافی لگی کریم هم نخ تامت لار آتش بیاد تو که؟ سیب تن از این تامه بس سیب تاپ تازه دیشیز ممکن؟ ماله. لیکن بس تاپ تازه لگی نه خانه این دن لابراتوری میزانی که تیانه بیتان. ماله. بس کارپالوژی بس سیس لدایم موتوام بس سیس لدایم بلاد بس بوده ترش مزانه دی؟ اگر شوپر لزخار لگی نه شون چی شوپر لزخار لگی هم بولاد؟ سیس لدایم خبر بوده؟ خامن ارسی ده خبر بود. سیس چیز که کارپالوژی خامن ارسی ده اوتام یمون تو میذه بیت کنچه بذه ماشته تروم میذه من اول. خایس شرایط بوله. خانده جای لده ساتل واته. شو ایدش لر کنن که تیکشرل گیام من بوله. من شون داخلت ده خالق اخاله اونه استعمال کلاده. من شو لده نم اگر اش اطراف ده انتی سانیتاری اخالات لگه دوچ کیسیف من شون لیم سبب بولش ممکن که سالی که این خس استفیلاکوک mana ovqatdan zaharlanish bor. Xuddi shunda konditor mahsulotlari ham bo'lishi mumkin. Bu faqatgina masalan sut mahsulotlari emas. Go'sht mahsulotlari hozir kun isishi bilan bularni aynishi juda tez aynib qolishi mumkin. Pishiriqlar, har xil turli tuman pishiriqlar. Bularda ham demak o'sha buni olib chiqib elga taqdim qilayotgan ayrim tadbirkorlarimizni rioya qilmasligi sanitariya holatlariga bu mahsulotlarni tekshiruvdan o'tkazilmaganligi o'tkir ichak kasalliklari va ovqatdan zaharlanish holatlariga sabablardan biri bo'lishi mumkin. Endi navbat Qo'yliq bozoridagi mashhur yer osti yo'lagiga. Necha yildirki tartibsizliklar u palapartish ko'cha savdosi avjiga chiqqan bu joyni nazorat qilish ochig'i oson emas. Ehtimol bu hech kimga kerak emasdir. Sababi tekshiruvchilar kelishi bilan sichqonning ini ming tanga bo'lib ketadigan bu joy ular ketishi bilan yana shu alfozda faoliyatini davom ettiraveradi. Yashirib nima qildik? Bu holat bozor ma'muriyatining ham tiqildog'iga kelib ulgurgan. Nahotki bunga biror bir qonuniy yechim topishini imkoni bo'lmasa. Ko'cha savdolari, noqonuniy savdolar mavjud bo'lib, bular asosan kechqurun bozor yopilganda, undan keyin o'sha qoldiq narsalarni olib chiqib, sotishi davom etyapti. Ularni olish bizning vakolatimizga kirmagani bilan biz nalog, ichki ishlar hammasi bilan birgalikda tushuntirish ishlarini olib borib, olingan mahsulotga biza xulosa beryapmiz. Lekin o'sha o'tkazilgan chora-tadbirga qaramasdan hozirgi kunda ham o'sha noqonuniy savdolar mavjud. Birgalikda ish qilmasak, bitta sessiya o'zi buni eplay olmaydi-da. O'shalar aytdi, olishga nima haqingiz bor? Kim sizga huquq berdi? O'shani bizga ko'rsating. Nimaga asosan olyapsiz? Bular nalogdiki ichki ishlar bo'lsa, mayli. Siz nimaga asosan oldingiz? O'shalarni olgan mahsulotini bo'ynimizga iladigan darajaga bordi. Bozor ma'muriyatining tashqarida sotilyapti. U joy aytayapti, davlat sanitariya nazoratini bu narsa vakolatiga kiradi. Biz desak tadbirkorman degan patentini ko'rsatadi va biz bilan o'rtada kelib chiqayotgan janjalga kelib guvoh bo'layapmiz. Jamoat tashkiloti bo'lganimiz uchun biror bir chora ko'rila olmaymiz. Ya'ni biz tegishli organlarga ko'rsatyapmiz. Mana siz iste'molchisiz. Iste'molchi sifatida siz naqd pulda ham, plastik kartochkada ham savdo qilish huquqiga egasiz. Bilamizki, ko'chada sotilayotgan birorta mahsulotlarni u yerda birortasida, masalan, terminal, boshqa hech narsa yo'q. Lekin mana Davlat raqobat qo'mitasi va Soliq qo'mitasi ham bunga xayrixoh bo'lib, befarq qaramasa, iste'molchilarimizga nur ustiga alo nur bo'ladi. Ko'rsatuvimizni tomosha qilar ekansiz, xayolingizdan agar poytaxt shunday bo'lsa, viloyatlarda qanday ekan degan o'y o'tgan bo'lishi mumkin albatta. Bu savol bizning ham ko'nglimizda paydo bo'lgan va unga oydinlik kiritish maqsadida Toshkent viloyatining Bo'ka tumanida joylashgan Bo'ka dehqon bozorini ko'zdan kechirdik. Bozor ma'muriyatiga murojaat qilganmisizlar mana sovutishdi, vitrina bir tashkil qilib berish masalasida? Yo'q, biz hozir endi chiqyapmiz, hozir ko'p chiqmasdik avval. Muz qo'yibmiz, biz shunaqa sotyapmiz. Qayerga muz qo'ygan? Tegida. Endi bu bakalashkani tozalaydigan kim javob beradi? O'zimiz javob beramiz bunga. Tozalaymiz. Qo'ysa bilasizmi? Qo'y. Yog'lar. Keyin qo'yiladi-da u. Yo'q, tozalab keyin qo'yamiz-da, muzlatib. Qaradingiz, magazinga qo'yib, magazindan tozasini olib o'zimiz qo'yamiz. Magazinda toza bakalash sotadimi? Ichilgan bakalash. Yo'q, o'zimiz ichamiz-da. Ha, keyin yuvib tozalab keyin qo'yamiz. To'g'ri, endi mana qassobxonamizga tayyorlayapmiz bu yerda go'sht mahsulotlarini, qalar xalatini olib kelib qo'yganmiz. Yaqin oralarda ishga tushiramiz bu yerlarni.
O'shanda xolodilniklarga qo'yilib, sotilib, buni qilinadi. 2017-2019 yil respublika bo'yicha bozorlarda olib borilayotgan qurilish va qayta qurilish rekonstruksiya ishlari ham mana shu dastur bo'yicha Buka tuman bozorida ham olib borilyapti. Endi bu fuqarolarimiz, bu tadbirkorlar haqiqatdan bozordagi mana shu sharoit bo'lmaganligi sababli hammasi ruxsat etilmagan noqonuniy joylarga ko'chalarga chiqib ketgandi. Mana shu haligi katta shoh bekat atroflariga. Endi bu kunda haqiqatdan mana shu hozir ko'rib turganimizdek go'sht uchun, salat uchun, sut mahsulotlari uchun, dizayn uchun, tuz buzuvchi mahsulot uchun qurilish ishlari boshlangan, lekin hali to'liq oxiriga yetmaganligi sababli mana shunday holatlar. Lekin bu holat bo'yicha tuman siz tomonidan ham, viloyat siz tomonidan ham mana bozor ma'muriyatini xodimlari o'zligi biladi. Oxirgi nafaqat ogohlantirish, biz taqdimnoma ham bozor ma'muriyatiga ham tuman hokim nomiga ham berganmiz bunday holatlar bo'yicha. Lekin masalan o'zingiz mana ko'rib turibsiz, bu narsalarni bergan ko'rsatmalar, bergan haligi tavsiyalar bajarilmay mana shunday holatlari bugungi kunda. Umuman olganda bozor hududida yangi savdo majmuasi qad rostlayotgani, ta'mirlash ishlari hali davom etayotgani, u yerda sotilayotgan oziq-ovqat mahsulotlarining antisanitariya holatida ekanligini oqlay olmaydi. Xususan mana bu salatlarga solingan idish, qazi-xasib mahsulotlarini pashcha talab yotishi va shu kabi sanitar talablarning qo'pol ravishda buzilishi, o'ylashimizcha, Davlat sanitariya epidemiologiya nazorati xodimlari vakolatini yanada kengaytirishni taqozo etadi-yu. Yo'qsa ko'rib turganingizdek ahvol yanada og'irlashib boraveradi. Bilasizmi, bu bozor ma'muriyatiga ham mana shu kirib tadbirkorlik faoliyat bilan shug'ullanayotgan yoki bo'lmasa etelik mana shu patent orqali faoliyat yuritayotgan sotuvchilarga ham qanday sharoitlar bo'lishi to'g'risida bir necha marta ko'rsatma xatlar berilgan, taqdimnomalar kiritilgan. Lekin olib borilayotgan mana shunaqangi bugungi kunda DSNM faoliyatida ko'p haligi chora ko'rish yoki bo'lmasa taqiqlash to'g'risidagi vakolatlar hali bekor qilinganligi oqibatida to'g'risini aytish kerak. Hattoki bugungi kunda mas'uliyat cheklangan jamiyat bo'lganligi sababli qonunchilikda belgilangan tartibda bozor hududida o'tirgan fuqarolarga ham chora ko'rish vakolatlari yo'q. O'rganishlar davomida, mana shunaqangi hamkorlikda o'tkazilayotgan reydlar davomida aniqlangan kamchiliklar bo'yicha vakolat doiramizdan tashqariga chiqib birorta bir chora ko'rish imkoni yo'q. Faqat bizani bugungi kunda ishimiz aniqlangan kamchilik to'g'ri, biz soha mutaxassislari o'zimiz qonunchilikda belgilangan tartibda, ya'ni etelik aholi sanitariya epidemiologik asoslar to'g'risida qonunda nimalarga rioya qilish kerak bo'lsa, yoki bo'lmasa amaldagi sanqimlar bo'yicha ko'rsatmalar berilyapti. Lekin shu ko'rsatmalarni bu tadbirkorlar tomonidan yoki bo'lmasa etelik mana shu patent bilan faoliyat yuritayotgan yakka tartibda tadbirkorlar faqat bugungi kunda o'zligini, haqqini biladi, lekin majburiyatlarini umuman amalda bajarmayapti. Jurnalist nigohi qadalgan har qanday masala albatta xolis va haqqoniy yoritilishi, tahlil etilishi lozim. Ochiqni aytish kerak, biz kimningdir faoliyatiga xalaqit berish yoki bo'lmasa tadbirkorga aql o'rgatish maqsadidan yiroqmiz. Faqat kunlar isib turli kasalliklar urchiyotgani, ayniqsa aholini ovqatdan zaharlanish holati bilan bog'liq ma'lumotlar bot-bot takrorlanayotgani kishini albatta sergaklantiradi. Xulosa esa o'zingizdan. Biz esa so'nggi so'z o'rnida aytmoqchimizki, tadbirkorlikka va tadbirkorlarga yaratilgan katta imkoniyat, berilgan huquq huquqbuzarlik qilishga asos bo'lmasligi kerak.